Bu natijalardan so'ng muolaja o'tkazolmaymiz. Agar qarshi bo'lmasangiz, unga o'zim aytay, Nodir Rafiqovich. Laylo, endi bu savoling ortiqcha. Nega tuzalmas ekansan? Undan nima xohlasam, shuni qilishimga qo'yib ber. 2 yil deysanmi? Omon. Seni bu yerda nima ishing bor? Omonni ko'rganingda nimani his qilding? To'g'risini ayt. Jinnimisan? Yaqinda Istanbulga jo'nab ketish arafasidasan. Voy, rostdanmi? Bir ayolni nikohimga olganman. Senga shuncha yalandim, yolvordim. Farzandli bo'lishimizni sira istamading. Siz boshqacha inson edingiz-ku. Lekin qonunan ajrashganimiz yo'q. U otasinikida, Shahrisabzda yashayapti. Omon ikkisi topishib olgani uchun shunga haydayapsanmi meni? Men hatto o'z holimni ham nazorat qila olmayapman.